Assalomu alaykum, Yakub House obunachilar. Bugun Raycenterdamiz. Bu tarafimiz Raycenter bozorning arkasi Sholqin Matal bo'ladi. Bu tarafimiz stadion. Shu yerda novostroyka qurildi. 5 qavat oldinda parkovkalari, deski ploshatkalari bor. Primoy egadan bo'ladi bu. Arzon narxda bo'ladi. Polnisi ko'rib chiqinglar. Вообще zo'r kvartira, 4 xonali 100 metr kvadrat. Yaqinda 3-qavatga chiqdik. Kiraverishimizda damirchilar qo'yilgan. Kvartiramiz 4 xonali 100 metr kvadrat bo'ladi. Bu yerda hojatxonasi, yuvinish отдельный. Bu yerimiz oshxona yaqinlar. O'zini balkoni bor. Bu yerda bir spalni, kattalik ajoyib. Bu yerda ikkinchi spalnimiz, bu yerni deski spalni deb qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda yuvinish xonasi. Aynalarni ko'rtasizlar, katta aynalar qo'yilgan. Bu yerda yana bir spalnimiz. Bu yerda katta zal. Bir oyna, ikki eshigi bor, balkonlari bor katta. Yaqinlar pastlari siyashga bo'lgan, potoloklari baland, dom kirpish divan bilan ham yana obshikam qilingan. Primoy egadan 1 metr kvadrati 5 milliondan 100 metr kvadrat yaqinlar. Buning narxida joylar bilasizlar chiqmaydi. Srochniy egalariga telefon qilib, bemalol savdolashaverasizlar.